Hammaga assalomu alaykum. Bugun biz yuqori Chirchiqda joylashgan Aray 3-5 restoraniga yetib keldik. Biz bu restoranga ham Zimzim platformasini o'rnatganmiz. Kelinglar, ushbu restoranimizga qilingan ishlarni birinma-ketin ko'rsatib o'tamiz. Bu restoranimiz ancha katta bo'lib, bu yerga aynan 5 barmoq va shashlik yeyish uchun kelishadi. Bir vaqtning o'zida esa mingdan oshiq insonlarga xizmat ko'rsata oladi va 150 ga yaqin xodim ishlaydi. Aray restoranimizga platformani o'rnatishdan oldin tizimda va tartibda muammo bo'lgan, lekin biz Zimzim platformamizdan o'rnatganimizdan keyin tizim ham tartib ham o'z joyiga keldi. Hozir qo'limda ko'rib turganingizdek planshetda aynan Zimzim platformasida ish boshqaruvchining bo'limi turibdi va bu bo'lim orqali ish boshqaruvchi bemalol masofadan turib ham barcha bo'layotgan ishlarni kuzatib, nazorat qilib tura oladi. Agar siz ham kafe va restoraningizni tizimli va tartibli qilishni xohlasangiz, albatta sizga Zimzim platformasini maslahat beramiz. Biz bilan bog'lanish uchun izohlarda plus belgisini qoldiring yoki havola ustiga bosib ro'yxatdan o'ting.